Assalomu alaykum. Yaxshilar, yaxshimisizlar? Bu Musaqilik Avenue ko'chasi, bu pastimizda ko'chaga Abdulla Qodiriy ko'chasi ketgan. Biz hozir Hamid Olimjon metrosidamiz. Shu Manhattan turar joy kompleksi bor ekan. Shuni hozir yonidan borib ko'rsatib o'taman. Manhattan. Adashmasam uni ko'rsatgan edim 3-4 oy oldin. Endi bu ko'tarilayotganda hozir ancha ko'tarib bloklarini, o'sha bu fasadlarini ham chiroyli qilib qo'yibdi. Mahatma Gandhi ko'chalari bilan Asaka ko'chasini shu burchakda joylashgan ekan. Manhattan. Ancha ko'tarib qo'yishibdi. Mana 8-chi maktab joylashgan ekan. Yonida. Hayşan degan. Xitoy kompaniyasimi ekan bu? Asaka ko'chasidan Mahatma Gandhi ko'chalari burchagida joylashgan. Xo'p, Manhattan turar joy majmuasi. First Development Group tomonidan qurilgan. Maketida ko'rsatib o'tganimdek, bu yerda baland bino bo'ladi. 25 etajli. Bitta o'rtaga bu yerga baland yana bitta minora tushadi. Bu yerlar, bu hozir ko'rib turganlaring 16 etajli turar joy majmualari. Nomerlari telefon so'rasanglar bo'ladi, qanaqadir ma'lumot kerak bo'lsa. Bu 16 etajli aytdim. Burchagiga o'sha asosiy bino tushadi, 25 etajli bu yerga. Hozirgi holat shu, videoda bir ko'rsatib o'tdim. Signallaringdan